Mashinangiz Captiva yo'q, lekin gaz qo'yganingiz bilinmasligi uchun albatta gaz Pro kerak. Nega deysizmi? Videoda oxirigacha ko'ring. Chunki orqadan qaraganda ham gaz qo'ygani umuman bilinmaydi. Lekin bu mashinaga biz 4-paketlarni imенно o'ziga xos qilib qo'yib berganmiz. Balon turishini ko'ryapsizmi? O'ta akkuratli holatda bilinmaydigan bo'lib turibdi. Uzoqdan qaraganda ham bilinmaydi. Ya'ni o'ziga xos qilib qo'yilganligi akalar nimadan farq qiladi? Imенно albatta mashinaning motoriga xos. Mashina 2.4 atmosferlik. Blokni ham imенно o'ziga xos qo'yilgan. EMS 32 ga to'g'ri blok upravleniyasi. Har qancha mashinada ошибкасы bor bo'lsa, ularni ham albatta bartaraf qilib bo'ladi. Оборотlarni sanaydi. Har qanday aytganidek muammosi bor bo'ladigan bo'lsa, yo'l-yo'lakay gazga taalluqlilarini bartaraf qilib bo'ladi. Mashinaning o'ziga xos qilib Dakota 2 ohmlik sparkling injektor обязательно qo'yilgan. Nordic italyanskiy reduktorda XP bo'ladi. Mana mashina otqichi sal balandroq bo'lganligi uchun otqichi balandroq reduktordan ham qo'yib berganmiz. Mashinamiz xudo xolasa aytganimdek, imенно o'ziga xos bo'lib ustonovka bo'lgan. Agarda shu narxi, shu mashinaga ustonovka narxi sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Albatta narxlarini sizlarga aytib o'tamiz.